assalomu alaykum aziz talabalar matlab asoslari fanidan e, demak bugun e, biz sizlar bilan komandalar oynasi bilan e, ishlashni ko'rib o'tamiz xullas e, e, demak e, talabalar e, biz e, demak e, birinchi qiladigan ishimiz mana preference bo'limiga kiraylik preference bo'limidan Command history degan demak bo'lim bor om history ya'ni biz matlab dasturida qanday e, e, demak e, komandalarni buyruqlarni bergan bo'lsak demak mana shular e, demak dasturni e, demak xotirasida saqlanib e, turadi biz o'sha komandalar bilan yana e, demak boshqa e, demak e, ishlarda foydalanishimiz e, mumkin bo'larkan demak mana shu parametrlar oynasida mana ko'rib turibsiz yigirma besh ming raqami kiritilgan demak biz yigirma besh mingta de, demak foydalanilgan buyruqlarni demak qayta tiklashimiz mumkin bo'lar ekan demak bu yigirma besh mingda albatta o'zgartirishingiz ham mumkin masalan ming kiritib qo'ysangiz demak oxirgi mingta de, demak buyruqlarni saqlab qolar ekan endi ushbu <coughs> Uh, buyruqlarni tarixini uh, ko'rishimiz uchun demak mana layout demak bo'limiga kirib demak common historyga mana dopketga demak uh, ptichka qo'ysangiz mana yangi oyna ochiladi commont history degan demak biz mana shu hozirgacha uh, foydalangan uh, barcha demak uh, komandalarni ro'yxatini mana shu yerda ko'rishimiz mumkin mana aziz talabalar endi uh, mana shu masalan istalgan demak komandamizni demak yana qaytarib demak shu e, e, komandalar oynasida foydalanishimiz mumkin bo'lar ekan uning uchun mana t ikki o'zgaruvchimiz yigirma beshga tengligi demak komandasi berilgan demak uning ustiga sichqonchani olib borib o'ng tugmachasini ezamiz hamda e, evalute selection yoki f to'qqiz tugmachasini ezamiz mana bizni komandalar oynamizda t ikki barobar e, yigirma besh o'sha buyrug'imiz paydo e, bo'ldi e, undan tashqari mana t sakkiz o'zga demak buyrug'imiz e, demak mana bu yerda kopi demak e, bo'lim demak bo'limini ishga tushirib yoki control s tugmalar kombinatsiyasini ishga tushirib e, nusxa olib e, demak e, komandalar oynasiga o'tib turib pastda yoki control v tugmachasini essangiz ham o'sha buyrug'imiz demak e, demak ko'rinadi ekranimizda yoki bo'lmasa mana biz e, ancha oldin foydalangan mana sq tor buyrug'ini ko'raylik mana evaluo selection mana o'sha buyrug'imiz demak e, ishga tushdi t mana ikkiga teng bo'lib chiqdi undan tashqari aziz uh, talabalar mana enter tugmachasini ezib turib mana mana bu yerda demak kompyuteringizda yoki klaviaturada to'rt tomonga yo'naltiruvchi strelkalar bor yordamchi tugmalar bor mana shu strelkalarni yuqori tomonga demak qaraganini demak ezsangiz demak eng oxirgi foydalanilgan buyruqlarni ro'yxatini siz ko'rishingiz mumkin bo'ladi yoki pastka tugmachasini bessangiz o'sha buyruqlarni eng oxiriga qarab demak takrorlanadi mana ko'rib turibsiz biz foydalangan buyruqlar mana ekranimizda paydo bo'lishni boshladi ho'p aziz talabalar <coughs> bundan tashqari ushbu oynada demak mana commont historyda demak fint degan demak bo'lim bor fintda demak o'sha buyruqlarni qidirishimiz mumkin bo'lar ekan masalan a ikki deb degan demak so'zni qidirsak mana bizda a ikki barobar yigirma besh degan demak komandalar chiqyapti oldin foydalangan komandalarimiz chiqmoqda mana shunday ishlarni ham demak e, amalga oshirishimiz mumkin e, demak ushbu oynani boshqarish E, demak e, printerga chiqarish va boshqa boshqa juda ko'plab parametrlari bor xohlasangiz yopib qo'yishingiz mumkin albatta bu ham mana shu komandalar oynasida e, ishlashga juda ham demak foyda beradi albatta chunki e, biz e, hamma buyruqlarni yozib o'tirishimiz shart emas masalan ayrim buyruqlardan dasturni istalgan qismida juda ko'plab e, marotaba foydalanishimiz mumkin bo'ladi albatta o'sha ana shu paytda demak e, komandalar tarixi yani common historydan foydalanishimiz bizni ishimizni ancha yengillashtiradi aziz talabalar mana shu bilan darsimiz tamom sog' bo'ling salomat bo'ling Kann er ob wohl das mitmachen?